Alhamdulillah, qo'limizdan keldi, bajardik. Bugun ilk kashfiyot. Mana bu apparat holatiga qaramaysizlar, bu hozir sinov tariqasida ishlab chiqarilgan bo'lyapti. Xo'p, котёл imiz, mana ko'rib turibsizlar, абсолютно hech narsaga ulanmagan, даже gazli klapanlarni ham yechib tashlaganmiz. Bu yoqdan шланг ulaganmiz горелка ga. Bugun mana sizlar bilan birgalikda tekshirib ko'ramiz. Keling. Bismillah. Bu hol hali boshlanishi, davomini ko'rasizlar. Muhimi, alhamdulillah, qo'limizdan keldi, bajardik. Xudo xohlasa, zo'r yengilliklar bo'ladi, kuzatib tursanglar. Atlantic Servis yorib chiqadi.